Narsalarimni kiyib olay. Bo'lmas. Kambag'al. Bu yerga boy kelib qolibdimi? Voy bonim. Voy. Assalomu alaykum, boy. Va alaykum assalom. Sizni qanaqa ishlaringizni qilay men? Ha? Men sizni qanaqa ishlaringizni qilay? Basseyningizni yuvaymi, uyingizni? Basseynni yuv. Bo'pti, hozir akalar. Ichlarini yuvib qo'yishimiz kerak. Voh, mazza. Akalar, ataylabga mashinani yuvdim. Mazza. Hop, tozalab qo'yaylik, yana jora bermasin boy. Mana kravatlarni ham yuvib qo'yamiz. Suv olamiz. Qarab turibdi ekan boy. Voy, tagilarini ham yuvib qo'yaylik, qolib ketmasin. Ana yuvib qo'ydik. Bo'ldi boy, menga 5 ta olmos nima qilib qo'yding boy? Emas. Nima bo'ldi? Portlovchi. Nimaga portlatding boy? Emas, o'zi. Endi unaqa qilmagin. Kiyimingni kiy. Las, menga 5 ta olmos ber. Olmos? Ha, men ishlaringni qilib qo'ydim. Hozir. Hozir. Avval Mana bo'tigini avval. Bo'tigim paydo bo'lib qopti menda. Aka. Kiyib ol. Davay, nima menga 5 ta olmos bersin. Men ishlaringni qildim. 10 ta. Mana. Voy, nimaga uxlayapsan narsalarni? Voy, nimaga uxlayapsan narsalarni? Voy, nimaga uxlayapsan narsalarni? Voy, voy, akalar, to'g'riganimni bilib qoldi. Qochinglar, qoch, o'ldiradi endi meni. Qoch, qoch, qoch. Bo'ldi, yetadi. Meni xullas chaqani bering pulimni. Bo'ling tezroq. Uyingizga kiraveraymi, kirmaymi? Yo'q, mana aka, bo'lmas. Tasha. Tashing. Qanday tashayman? Bosib turasan. Vau. Akalar, video yoqayotgan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmanglar. Boy, siz ham reklama qilib bering meni kanalimni. Obuna bo'lib qolinglar, obunachilari. Davay akalar, tezroq yana qanday ishlaringni qilay? Uyimni tozalab qo'y. Uyini bo'ldi. Sen chiqib ketaver, ishingga boraversen. Bo'pti. Akalar, mazza qilamiz. Tezroq narsalar. Basseynim buzilib qolibdi, to'g'rilab qo'y. Bo'pti, bloklarini ber. Bloklari hozir, hozir. Olmos bloklaringni ber. Hozir, hozir, hozir. Olmos bloki bo'lsin. Olmos? Olmos beram? Ha, olmos bloki qani? Hozir. Sandig'ingda yo'q. Mana bitta bor. Bitta kerak emas menga. Bitta bor ekanda. Bo'l, tasha olmos blokingni. Tasha menga. Qanisi? Voy. Bittani nima qilaman men? Bo'ldi-da. To'xtab turinglar akalar. Videoni to'xtatib turibman. Bo'ldi. 1 2 3 ketdi. Bo'l, menga tasha sen nima? Tashing menga bloklaringiz boy. Men ta'mirlab qo'yay. Bor, ta'mirlab qo'y. Oshib qolganini bergan. Bo'pti. Voy, bratlar, oshib qolganini beringlar deb, ber deb qo'ydi-da. Agar unaqa demaganida, tak men deqmoqchidim. Spalni tasha beram. Tasha, tasha, tasha. Bo'lmish. Ma pullaringni yana qisib yurmagin. Xo'p, bratlar, bizda boy va kambag'al o'ynayapmiz. Kambag'al. Qornim och ketdi, yeganim bitta narsa ber, boy bo'ladi. Krisalik qilamiz. Hazillashdim, hech nima demadim men. La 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 la. Nima qildingiz? La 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 la. Boy, sen ishlaring qilaver, men uyni tozalab qo'yaman, xo'pmi? Hozir narsalarni ko'rib olay. Ketaver boy. Akalar, bitta nimalar bor ekan, men narsalarni hozir. Sandiqlaringni ham tozalab qo'yapman, boy. Bo'ldi, tozalab oldim, boy. Qani? To'xtab tur. Hali beri uncha tozalamabman. Bo'ldi, tozalab qo'ydim, boy. Bitta narsamni o'g'irlab. Hech nima olganim yo'qman, boy, bor, uxlaver. Mana o'zimni eski zamondan qolib ketgan narsalar. Uf, akalar, bilib qolishiga sal qoldi-ku. Sandig'ini ko'raylik. Ya. Bu o'zimni narsam edi, yerdan topib oldim. Sen. Ma, boy, men sendan qasosimni olishim kerak. Portlatib yuboruvding sen meni. Ma, boy. Ma, boy, sen ham urush. Ma, ol, men endi seni uyni portlatib yuboraman. Ma, mana qasosimni oldim men sendan. Xayr. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Akalar, men boydan qasosimni oldim. Bu yoqqa kel, ahmoq. Bu yoqqa kel, men seni yanchib tashlayman. Uydan chiqa qol endi. Ma, suka. Va nihoyat bu yoqqa kel, men seni alamlarimni olaman, ahmoq. Ma. Qarasan, yana paydo bo'ldingmi? Qani, chiqib ketdingmi? Akalar, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Ma.